Serial drama birinchi sanasi 2022-yil 28-yanvarda taqdim etilgan. Xo'sh, oradan 4 yil o'tdi. Ikkinchi sezon haqida hozircha ma'lumotlar yo'q. Ushbu drama barcha qismlari barchamiz biz Netflixga juda ham muvaffaqiyatli bo'ldi va ko'plab mamlakatlarda reytinglari yuqori o'rinlarni egalladi. Serial qiziqarli, hikoya kuchli, dramatik sahnalar va zombi bilan to'la bo'lishi bilan tomoshabinlarni jalb qildi va realistik muhit yaratdi. Serial faqat qo'rqinchli sahnalar bilan cheklanmaydi. U shuningdek do'stlik, sadoqat, jasorat, insoniylik va zimmasiga mas'uliyat olganlar jamiyatdagi muammolar mavzularini ham ochib bergan serial. Netflixga ikkinchi fasli hozircha ma'lumotlar aniq emas. 2026-yil dekabr oyidan 2027-yillar boshlariga chiqishi mumkin deyilgan xabarlarda. Ikkinchi fasli hozirda surat olish ishlari boshlab yuborilgan. Bu haqida Netflix o'zining rasmiy sahifasi orqali taqdim etgan edi. YouTube kanallarida hozirda ushbu serial haqida ko'plab yangiliklar haqida ko'rishingiz mumkin. Agarda siz ushbu serialni ko'rmagan bo'lsangiz, ko'rishingiz mumkin. Birinchi faslini albatta. Serial 12 qismdan iborat. Sizlar bilan keyingi videoroliklargacha ko'rishguncha xayr. Video ostiga like tugmasini bosib kanalga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.